alaykum qadrli yurtdoshlarimiz hamda aziz obunachilarimiz yana sizlar bilan muxbir qiz g'oyibona bo'lsada ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman va bugun ham kunning eng so'nggi xabarlarini yetkazish uchun harakatdaman va bugungi xabarimiz nega xitoyda politsiyachilarga naqd pul olib yurish taqiqlangan mana shu savolga juda ham qiziqdim va bu savol sizlarga ham qiziq bo'lsa kerak deb o'ylayman va mana shu savolga birgalikda javob topishga urinib ko'ramiz siz tayyor bo'lsangiz biz ham tayyormiz hammasi juda oddiy agar politsiyachi yonida naqd pul topishsa uni darhol ishdan bo'shatishadi xitoyda politsiyachilar yonida naqd pul bilan yura olishmas ekan chunki ular mana shunday holatda korrupsiya olgan deya hamda taqiqlanar ekan oziq ovqat va boshqa mahsulotlarni esa tanonlar bilan olishadi xitoy davlati korrupsiyaga qarshi ana shunday yo'l bilan kurashmoqda bizda bunday qilishning iloji yo'q shunga ichki va aynan kostyum xodimlarni cho'ntaksiz shim kostyumlar tikish kerak ekan chunki bilamiz, o'zbekistonlik mana shunday politsiyachilarimizni ichki xodimlarni va kiyib yuradigan formalarda ko'plab shim kostyumlarda cho'ntaklar bor o'zbekiston yo'l patrul xizmati xodimlarida esa cho'ntagi pul bilan to'lib ketganidan sig'magan pullarni bardachookka qo'yishadi deya aytilmoqda xabarlarda albatta mana shunday holatlarda korrupsiyaga qarshi yuras kurashishning aniq bir usuli ya'ni bu xitoyda ishlab chiqarilgan va juda ham qiziq ekan men to'g'risini aytganimda mana shunday holatni bilib va aynan mana shu ichki xodimlar bularni hammasi pul olib yurishi taqiqlandi deganda hayratda qoldim hattoki tilim lol bo'lib qoldi bu narsa to'g'ri deb o'ylayman chunki hozir juda ham korrupsiya rivojlanib ketgan mana shunday yo'l harakat qoidalarini buzganlik sababli ham ko'pchilik mana shu mana shu xodimlar deylik yo'l patrul xizmati xodimlari va boshqa xodimlar poraxo'rlikda ayblanmasligi uchun ham mana shu to'g'ri usul deb o'ylayman yana kim biladi ha azizlar sizlar bilan qisqa fursatlar ichida men muxbir qiz bo'ldim harakat qilishda davom etmoqdamanman va ko'nglingizdan joy olishni istamoqdaman va albatta video roliklarimiz sizlarga yoqyapti degan umiddaman mana shunday video roliklar bilan mana shunday holatlarni aytib o'tish bu barchamizni vazifamiz hisoblanadi yo'l patrul xizmatlari xodimlariga ba'zilari endi ba'zi birlari ishini iş, suiste'mol qilayotgan xodimlar ham oramizda ko'p va mana shunday tadbirli choralarni ko'rish ehtimoldan xoli bo'lmay qoladi degan umiddamiz sog' salomat bo'ling o'zingizga va qalbingizga yaqin insonlarni ehtiyot qilishni unutmang xayr السلام عليكم.